Перука, блеск, man qidirgan масло. Qizlar, kecha kiprigimni to'kilib ketganini ko'rsatganimda bitta подписчица menga Telegram kanal tashlab berdilar. "Madina opa, mana shulardan масло oling kiprigingizga, qoshingizga", dedilar. "3 kunda o'stiradi", dedilar. O'shaning uchun kecha сразу заказ qilib yubordim и bugundan уже mana surishni boshlayapman. Ozgina vaqt endi наращка qilmay turaman, chunki kiprigimni ko'rdinglar, u to'kilmadi, qizlar, chunki наращивание ni juda ham zo'r qiladilar. Man boradigan joy Aisha. Man o'zim asabiylashsam yulaman, прям yulib oldim o'zim, o'shanda to'kilib qoldida. Yana to'kilib ketarkan deb o'ylamanglar, yaxshi joyda qildirsanglar to'kilmaydi, просто man asabiylashib yulib oldim. Mana hozir surib olamiz ildiziga, ildizlariga yaxshilab.